Har doim dilga yaqin taron yozish qiyin. Agar u dilga yaqin bo'lsa, studiyada ovoz yozish jarayonida seziladi. Yorqin Xo'ja Umarov I love you deb kuylayotganda ichki hissiyotlari tez klip olishga undadi. Shuning uchun ham u hozir maxsus pavilyonda. Biz taklif etilgan joyga borganimizda syomkaga hali motor berilmagan ijodiy guruh tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Bundan unumli foydalanish kerak. Yangi qo'shiqni jonli eshitib ko'ramiz. Hammasi boshlanganidan keyin ularni to'xtatish qiyin. Qachon tanaffus e'lon qilinsa, klip haqidagi ma'lumotlarni bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Nima bu ko'rinish? Bugun o'zgacha bir ko'rinishda klipimiz mana shu 2-chi kun davom etyapti. To'xtamasdan ijoddamiz. Ana o'zi ovozlar ham bo'g'ilib. Yorqin Xo'janing bosh kiyimi qo'shiq yo'nalishiga mos kelmayotgandek tuyuldi. Balki bu rejissyorning g'oyasidir. Boshimdagi bu nima deylardi bu? Mana nima deylardi? Nima? Boshimdagi bu Arafat deyiladi, ya'ni arablarning bosh kiyimi. Анаграмма. Начали. За бу клипимиз ани Рауф акам Набиевга ишонип топширдик ва тўғриси масалан жуда ҳам кўп қийинчиликлар бўлди, лекин бу қийинчиликларни қанақадир биласизми, осонлик билан енгиёмиз. Samarasi ham bo'lyapti va osonlik bilan yengyapmiz. Bu juda ham zo'r. Bu professional muhit. Рядом когда нет тебя, так всегда любимая моя. Qo'shiqning yozilish jarayoni haqida ma'lumot berganmiz. Yorik hammasini gapirib bergan. Klipda esa u ko'p narsani sir tutmoqda. Faqatgina bosh rol qahramonlardan tashqari. Sujetdagi qahramon o'zim va bir Sagdiyana Fayziyeva ismli bir yaqin qadrdon singlimiz. Yashirilgan ma'lumot insonni o'ziga yana ham ko'proq jalb qiladi. Mayli, keta qolaman. Mani qo'ymadilar. Baribir ichimdagi gapni sug'urib olibdilar. Yana bir obrazlardan biri men o'zimni 50 yosh obrazida ham sinab ko'rdim. Yoshim katta obrazda ham bo'ldi. Я хочу быть с тобою. Я сердце не скрою. Укрою любовью. Хочу быть я вместе. Aprel oyidagi ilk konsert tobora yaqinlashmoqda. Uning muxlislarini repertuar qanday qo'shiqlar bilan to'ldirishi qiziqtirmoqda. Chunki mualliflik qo'shiqlar kam, lekin I love you kompozitsiyasi aniq kiritiladi, chunki u klipdan keyin yana ham ommalashishi kutilmoqda. Men o'ylaymanki, klip juda ham zo'r bo'ladi. Chunki bu atmosferani ko'rib, men bilaman, zo'r chiqishiga. Zo'r chiqadi.